Ha, qari bilganni pari bilmas degani shudir azizlar. Made in Uzbekistan. Azizlar, bizda kichkinagina ma'lumotcha. Ayrim xonandalarda ovozdan boshqa hamma narsa bor. Hey, noshukurlar. Hayotdan nolishni bas qil. Seni yashashga hech kim majburlayotgani yo'q. Xo'pmi? Bizda keyingi xabar. Do'st bo'lsang, yonimda tur. O'ngda tur yo solda tur. Hech bo'lmasa, tonda tur. Xullas, kerak payt yonimda tur. Yoxud aldangan xotinlar qismati. Marhamat, birgalikda ko'ramiz. Mumkin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, keling. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, doktor. Omonmisiz? Assalomu alaykum. Omonmisiz? Charchamayapsizmi? Salomatmisiz? Tinchmisiz, doktor? Omonmisiz? Yaxshi. Doktor Niyozov. Nima bezovta qilyapti sizni? Bilasizmi, meni dardim og'ir. Xo'p, shikoyatingiz nimadan? Shikoyatimmi? Haligi, bilasiz, meni quloqimda har xil ovozlar eshitilyaptimi? G'alati bir alvastilarda ovoz eshitilyapti. Demak, ruhiyatingiz bilan bog'liq-a? Balki alvasti? Doktor buni davolash kerak. Ana. Xonangizda kimdir bormi? Yo, ikkalamizdan boshqa hech kim yo'q. Hech kim yo'qmi? Men borman. Shkaflarda ham hech kim yo'qmi? Yo, shkaflarda ham hech kim yo'q. Hozir ovoz eshitilyapti-ku menga. Hozir ham eshitilyaptimi? Eshitilyapti. Shu xonada ham. Ha, doktor. O'sha uydagi ovoz. Ha, eshitilyapti. Dadasi? Ana. Qanaqa qilibdi? Ana. Bo'ldi. Hozir. Doktor, bo'ldi. Alvasti dadasi deyapti mana, doktor. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Berdi ikkalamiz. Doktor, yordam bering. O'zingizni qo'lga oling, bemor. Tinchlaning. Xonangiz aniq hech kim yo'q. Chuqur nafas oling. Chuqur nafas oling. O'zingizni bo'sh qo'ying. Mana qarang. Labay. O'zingiz uchun, o'zingiz sog'lig uchun bir vaqt ajratasizmi hayotingizda? Mana qarang. Mana misol uchun oshna og'ilnar bilan, ulfatlar bilan tog'larga chiqib dam olib turasizmi oyda bir marta bo'lsa ham? Yo'q. Choyxonalarga ulfatlar bilan borasizmi? Umuman, doktor. Baliq ovlariga ham borasizmi miyangizga bir tinchlik berish uchun? Yo'q, doktor. Ana shuda. Kasallik ana shundan boshlangan. Asosiy negizi shunda. Doktor. Voy dadasi. Ana, doktor. Borsa ayting. Xonangizda kimdir bor? Ya, xonada. Eshitilyapti, doktor. Xonada ikkalamiz. O'sha alvasi ham shu yerda, chidolmayman. Bemor. Ey, qo'y. Hamshira, suv olib keling. Hamshira. Bemor, o'zingizni qo'lga oling. Assalomu alaykum. Uzr, odam bor ekan. Bexijolat, keling. Kelganingiz yaxshi bo'ldi, keling. Bexijolatmi aka? Bexijolat, kelavering. Doktor, yordam bering. Assalomu alaykum. Kelganingiz yaxshi bo'ldi. Ha. Qarang. Shu xonada ikkalamizdan boshqa yana birortani ko'ryapsizmi siz? Nima deganingiz? 2 kishi yo, men bilan 3 kishi bo'ldi. 1 2 3 mana. A? 3ta bo'ldik, 3ta. 3 kishimiz. Ana, 4ta. Ana. Sizga hech qanaqangi ovoz eshitilmayaptimi? Qanaqa ovoz? Faqat menga eshitiladi, doktor. Bo'ldi mana. Yordam bering. Tushunmimi, doktor, yordam bering. Bo'ldi, yordam bering. Sizga hammasi asabdan, depressiyadan, siqilishdan. Hozir sizga yozib beraman. Hech qanaqa dori ichmaysiz. Muolajangiz juda ham oddiy. Haftada bir marta ulfatlar bilan choyxonaga albatta boring. Har narsadan kechib bo'lsa ham. Zo'r doktor, zo'r. Zo'r davolang. Mana men davolagan. Odamni taftini odam oladi. Suhbatlashsangiz ulfatlar bilan 100 gram mumkin. Ana shu joyi zo'rda aka. 100 gram mumkin. Xo'p. Ikkinchisi, oyida bir marta, har oyda bir marta Chimyon yoki Chortoq tog'lariga borib, dasharlarda, parilkalarda, saunalarda dam olib keling, o'zingiz uchun, sog'ligingiz uchun. O'zimiz sog'lig'im uchun. Mana, hozir. Chiming. Ana. Ana shu ovozda ketadan keyin. Albatta. Bu ovozlardan xalos bo'lasiz. Xo'p bo'ladi. Boshqa tanishlarni ham olib kelaverasiz. Dadasi bu doktor bo'lmas ekan. Siz bo'lmas ekansiz. Qanaqa doktorsiz? Ana, yana eshitildi. Hamma sharoitni qilib beradi. Zo'r doktorda bu. Qanday, yaxshimisiz? Yaxshimisizlar? Yaxshimisiz. Uf. Jonga tegdilar, insonlar. Hali sanga bitta bahona. Men o'zim ishda o'tiraman. Do'st bo'lsang yonimda tur. Kim meni xotinimga bahona topib beradi? Men ham choyxonaga borishim kerak sanlar bilan. Seni ham davolaymiz. Bo'ldi, hal qilamiz seni. Bir nima o'ylab topinglar. Bo'ldi.